Cobalt mashinasini shartnoma orqali установка qilib beryapmiz. 15 ta Cobalt. Bunga propan установка qilib beryapmiz, 65 talik, original запчасть lar bilan. Mana bu yoqda ham bitta. Hozircha uchtasi tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, 15 tani bugun установка qilamiz. Mana Belarus balon, original multiklapanlar bilan установка qilib. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol firmalar, tashkilotlar murojaat qilsa bo'ladi. Bizda перечисление, hamma qulaylik bor to'lovlar uchun. Buni shunaqa tashkilot, firmalar bor, o'rtoqlaringni tashlab qo'ysalaring qiynalmaydi. O'zimizga murojaat qilsa, sharoitini qilib bersa, o'zimiz kelib qilib beramiz joylariga kelib. Sog' bo'lasizlar.